ro'zg'or uchun pul topay deb boshini qashla. Uzoq yurtga er ketsa, uyini tashla. Bir oy o'tmay ayshu ishratni boshlab, sadoqatni unutgan ayrim ayollar er bechora olib bergan sotga bo'ynida. Ko'ngil xushlab yotadi, birov qo'ynida. Shaytonni xiyonat degan o'yinida zavqlanib o'ynagan ayrim ayollar telefonda tonggacha suhbatlar qursa, to'g'ri gapni atayin qing'irga bursa, qaysi erkak yo'q derdi suzilib tursa, sharm hayo bilmagan ayrim ayollar dush kelganda erni yomon deb so'zlab, qiynaldim deb turmushdan yolg'ondan bo'zlab, aslida u shavqni, nafasni ko'zlab, oxiratni unutgan ayrim ayollar eri ishlar olisda terlarga botib, bola chaqam deya hatto sovuqda qotib, ayol yurar bu yerda tanasin sotib, diyonatni unutgan ayrim ayollar sherim tinglab kimgadir og'ir botsa sal, oldindan uzrim so'ray tavakkal, so'nggi pushoymon yomon kech bo'lgan mahal, Allohdan uzr so'rang ayollar.